Biznes boshlasam, kunda kunora eshik qoqib tekshiruvchilar kelaverib bezor qilmasmikan? Keyinchalik turli to'siqlardan o'ta olarmikanman? Bu kabi javobsiz savollar ko'pchilikni qiynashi tabiiy. Ammo sizning bu o'ylaringiz eskicha. Tadbirkorlik subyektlari faoliyatini tekshirishga biznes ombudsmanning roziligisiz yo'l qo'yilmaydi. Prezident huzuridagi ushbu tashkilot biznesmen, tadbirkor, investorlarning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qiladi. Jizzax viloyatida amalga oshirilayotgan investitsion loyihalarni keng jamoatchilik yetkazish maqsadida biznes ombudsman tashabbusi bilan press-tur tashkil etildi. Ilk manzil viloyatda oyna va sanitar texnik mahsulotlarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi Ming Yuan Silu Industry qo'shma korxonasi bo'ldi. Xitoydan keltirilgan bahaybat robotlar tomonidan boshqarilayotgan 7 yilda bir o'chiriladigan pech. Uning yaqiniga yo'lab bo'lmaydi. Uskuna 1850 gradusda ishlaydi. Telefon oynasidan tortib eshik derazalar oynasigacha shu korxonada ishlab chiqariladi. Li Xian Chin xitoylik investor. Jizzax viloyati hokim o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo boshqarmasi boshlig'i Ibrohim Komilov bu investorni O'zbekistonga jalb qilish uchun 4 yil vaqt sarflaganini aytdi. Tadbirkor nafaqat oyna ishlab chiqarish jarayoni, balki ko'kalamzorlashtirishga ham bor kuchini sarflamoqda. Press-turning eng qiziqarli sayohati Jizzax shahrida, ADM Jizzax mas'uliyati cheklangan jamiyatida bo'ldi. Ish jarayoni qizg'in. Haval, Cherry brendi ostidagi avtomobilning ilk test nusxalari ayni kunlarda talabgorlar uchun yetkazib berish arafasida. CCSP Holding Group Sharof Rashidov tumanida ohaktosh qazib olish va shag'al ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'ygan. G'allaorol tumanida maxsus texnikalar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan Seni tadbirkorlik subyekti ham qisqa fursatda investorlar ko'magi bilan oyoqqa turayotgan korxonalardan. Bu yer aholi yashaydigan shaharchaga aylanadi. Ishchilar va shu yerlik aholi ehtiyoji uchun zarur bo'lgan energiya, telekommunikatsiyani yetkazib berish kabi loyihalar amalga oshiriladi.